Chilonzor 2-kvartal 3 xona, 4 xona qilingan Yevro remont hamma mebel texnikasi bilan sotilayotgan uyimizni obzor qilamiz. Qani ketdik. Kirush prixoshkamiz bu yoqda bolajonlar yotoqxonasiga ko'zinglar tushadi. Bu yoqda keng va shinam ota-onalar yotoqxonasini ko'rishingiz mumkin. Ko'rib turgan barcha mebel texnikalar qoladi albatta. Uyimiz yoqqan bo'lsa, videoga like bosib qo'yishni unutmanglar. Bu yoqda o'zini umumiy sanuzel qismi joylashgan, elektrika, santexnika ishlarigacha absolyutno noldan remont qilingan. Bu 4-xonani bolalar xonasi sifatida foydalansanglar bo'ladi. 2 ga 4 o'lchamli balkonimizdan unumli foydalanib oshxona qismi qilib qo'yilgan. Oshxonadagi barcha mebel texnikalar dit bilan joy-joyga joylashtirilgan. Bu fayzli xonadonimiz 4 qavatli domni 3-qavatida joylashgan. Shundoqqina Chilonzor pasportning stoli yonginasida. Ko'chani yuzidan 2-liniyada. Mana shu 4 qavatli g'ishli domni 3-qavatida joylashgan. Remontdan keyin hali hech kim yashamagan bu fayzli xonadonimizning narxi $103,000.